Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan yana Hoji Akbar o'sha qisqa obzorni davom ettiramiz. Har doimdagi nima deysizlar, shunaqa qisqa obzorni davom ettiraveraymi yoki polni yoritib beraymi mashinani? Nima deysiz? Yoki ikkita video qilib qo'yganim yaxshimi? Bugun mikrofonlarda o'zim videoga olmayapman. Bugun qarshilarda o'sha Zikrga konkurent bo'ladigan Zikrdan ham ancha zo'r konfiguratsiya, hamma narsa tomonlari zo'r. Faqat shu tezligi 3 bo'lsa Zikr bu 3.6 sekund bo'ladi. 3.5 sekund bo'ladi. 0.2 sekund nima bo'libdi, to'g'rimi? Lekin shaharda yagona bo'ladigan mashina. Keling boshlaymiz. Bu mashinamiz Xiaopeng mashinasi Xpeng P7 Ultra Wing degan mashina. Shaharda 3 ta bo'lsa kerak, adashmasam Toshkentda sal yaqin olasiz. Mashinamiz to'liq matoviy zavodskoy. Bunaqasi eshik tepaga ochilgan, faqat masharangda chiqadi. Oldi faralarni ko'rsangiz bo'ladi. Monobrov qilingan, bitta bu yoqqa, bu yoqqa polni ketgan. Mana blижний faralari hisoblanadi. Mana bilan elektronda ochilib, yopiladigan bo'ladi. Hamda oldilarida parktroniklari juda ham ko'p. Kapot tagida bagaj bor, kichkinagina. Xo'p, oldi ko'rinishi xuddi shu. Mana liniyalarga bitta e'tibor berasiz, juda ham chiroyli qilgan. Endi yon tomondan ham olasiz. Balonlariga keladigan bo'lsak, diska balonlari Michelin tomonidan Michelin balon qo'yilgan Pilot Sport EV hamda uni razmeri R21 hamda u razni Cherokee. Brembo 6 ta porshili tormoznoy sistema qo'yilgan hamda perforatsiyali oporniy diskalar qo'yilgan. Ya'ni 3.5 sekundda 100 ga chiqqandan keyin uni to'xtatish kerak, tormoz yaxshi bo'lishi kerak. Hamda pnevma podveska albatta bu mashinada bor. Yana eng zo'r tomoni bunda karbon elementlarini ishlatilgan. Kovanli karbon qilingan. Mana shu bokovoy krishkasi karbondan qilingan. Hamda mana bu yoqda ham karbondan qilingan. Hamda eshikda parktronik bor, o'zi stroyenli, bezramочный eshik. Knopkani bitta yopamiz, yopiladi. 2 qavatli oyna, 1 qavatli emas. Slipoy zonalari bor, beskulchoy dostupi bor. Bu yerda ham xuddi shu Michelin diskasi juda chiroyli qilgan Pilot Sport EV. Xo'p, perforatsiyali tormozli oporniy diskalar, orqada ham pnevma podveska bor. BMWda bilsanglar, faqat ikkita orqada bo'ladi, oldida bo'lmaydi BMWda i5da. Endi orqadan ko'rinishi. Bu mashina sedan emas, ya'ni liftback hisoblanadi. Orqa bagaji shu lobovoy bilan ochiladigan bo'ladi. Spoiler, xohlasangiz yopib qo'yasiz, xohlasangiz ochasiz, lekin orqadan ko'rinish bor, maxluqdek ko'rinadi o'zi ham. Agar siz 110 tezlikdan ochsangiz, shuni ko'tarsangiz aerodinamikaga yordam beradi, chunki aerodinamikaga moslashgan. Ya'ni mashinani koti sirg'anmaydi birinchidan, ikkinchidan koti otmaydigan bo'ladi, shu pastga bosib turadi. Shuni yordami ham katta ekanda. Parktroniklar bu yerda, orqada ikkitalab kamera qo'yilgan. Bagajni ochamiz, bagaj juda ham katta, hamda o'tda subwoofer bor. Pastini ochsak, tagida yana qozoncha bor. Uni tagiga ham narsa solib yursak bo'ladi. Juda ham qulay mashina ekan. Xo'p, yopamiz. Videomiz ming bor uzr cho'zilib ketyapti, lekin bu yaxshi mashinaga o'shanga sal cho'zib qo'yaman. Bunga keladigan bo'lsak, ruli unaqa katta rul emas, kichkina sportivniy shturval rul hisoblanadi. Bu yerdan karbon qilingan hamda oranjoviy kombinatsiya berilgan. Tabloni ko'ryapsiz, kichkinagina zo'r ishlayotgan tablolari ham. Qotmas ekan, hamma yoq bitta ishlayapti. Hamda ekranni bitta ko'rasiz, bitta qilaman, qishayadi. Bitta qilaman, qishayadi. Zikrlar bunaqa ishlamaydi bilsanglar, bunaqa tezlik yo'q. Xo'p, endi bu yog'i karbon hamda bu yog'i glansiy qilgan ekan. Bunaqa katta hedapni точно siz umringizda ko'rmagan bo'lasiz. Karbon, podsvetka, eshikni ko'rsangiz bo'ladi, knopkada ochilib yopiladi. Kolonkalarini yozmagan, nima firma ishlab chiqarganini. Kamera, rul, mana bu yerda head-up display, беспроводной zaryadkasi hamda ikkita podstakannik, ichi 3 ta освежитель bor ichida. Bu yerda yana joyi bor. Orqada ham kattagina plansheti bor. Xo'p, sideniyga keladigan bo'lsa, abduf abagrev massaj hamda mana ikkita cheti siqadi, elektronniy. Xuddi Zikr 001 faqat o'sha Z Sport salon, Alcantara $5000 salonida boridan bor. O'shanda bor, bunda ham bor. Xo'p, qolgan Zikrlarda yo'q. Xo'p, mana bu yo'lari polniy oranjoviy strochka, rulida ham oranjoviy strochka zo'r qilgan, haqiqiy. Alcantara bilan ko'za, orqa sidenalarni ham ko'rsangiz bo'ladi. Cho'tki qilgan, panoramni tom qilib qo'yibdi bu yerda. Bu yerda kameralari bor. Xo'p, mashinani endi texnik xarakteristikasini aytib o'tib ketaman. Mashina 0 dan 100 gacha 3.5 sekund, 598 ta ot kuchi bor. Yana nimasini 750 km yuradi, Zikrdan ancha ko'p. Hamda 93 kW yonks batareyka. 10 minut agar farz charjga qo'ysangiz, 10 minutda sizga 520 km beradi. Ya'ni o'sha zapas xod beradi. Mashina narxiga keladigan bo'lsa, agar zakaz qiladigan bo'lsangiz, bu masla yangi 54.800, agar
shu yerdan oladigan bo'lsangiz 54.800, agar zakaz qiladigan bo'lsangiz shu 53.000 atrofida tushadi. Lekin mashina haqiqiy monster desa ham bo'ladi. Hammaga rahmat.